Nima uchun bunaqa deyapman? Chunki meni otamga qancha pul topib kelishim emas, qanday topib kelishim qiziq. Agar meni masxarabozlik qilib yursam, men hayronman, ana vaynerlarning otasi qanaqa qabul qiladi bunaqa narsalarni. Agar men oilaga shunaqa qilib kelsam yoki otam ko'rsa bachkanalashganimni yoki masxarabozlik qilganimni uydan haydaydi meni otam. Mana otamga non emas, or muhim. Achchiq, lekin haqiqat. Ularga o'z gapirsangiz, nima uchun bunaqa masxarabozlik qilyapsan, nima uchun bunaqa fahsh qilyapsan desangiz, bu ishim meni, nonim bu deydi. Men hayotda bunaqa emasman deydi. No. Значит, pul ularda birinchi o'rinda turadi. Ertaga ularning farzandlari kerak bo'lsa, ishku deydi bu. Ishda men geyman deydi, men playboyman deydi. Ishim uchun men ketimni sotaman deydi. Nonimni topaman, lekin hayotda men mujikman deydi. Ularda chegara yo'q. Shaxsiy chegara, qadriyat degan narsa bo'lmaydi bunaqalarda. Ularning farzandlaridan ham kutinglar. Bu otasi shunaqa desa, farzandini kutinglar qanaqa bo'ladi.